Yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan bugun respublikada bo'lgani kabi Toshkent viloyati hududida ham diqqat bolalar deb nomlangan keng qamrovli profilaktik tadbir o'tkazilmoqda. Tadbirni aynan yangi o'quv yili boshlanishi vaqtida o'tkazilishining sabablari bor. Yozgi ta'til, karantin sabab bolalar ko'p vaqt uyda qolishdi. Olingan bilim va ko'nikmalar ham oz bo'lsa-da yoddan ko'tarilgan bo'lishi mumkin. Shu sabab imkon darajasida ko'proq o'quvchilar bilan uchrashuv hamda suhbatlar o'tkazishga harakat qilinmoqda. Viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari Parkent tumanida o'tkazilgan tadbirni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 701 sonli qarori bilan belgilangan juma yo'l harakati xavfsizligi targ'ibot kuni bilan birlashtirgan holda o'tkazishdi. Tumandagi 6 son umumta'lim maktabi avtomobil yo'li yoqasida joylashganligi sababli o'quvchilarni yo'ldan o'tkazish ishlarini xodimlar nazorat qilib, ularni qoidalar talablari asosida yo'ldan o'tishga o'rgatishdi. Biz har kuni maktabga kelamiz. Biz yo'ldan o'tamiz. Bizni inspektor akalarimiz yo'ldan o'tkazib qo'yishadi. Haydovchi akalarimizga bizni yo'lda ehtiyot qilishini so'raymiz. Bizga har kuni yo'l harakati qoidalarini o'rgatishadi. Biz shunga amal qilamiz. O'qituvchilar bilan kelishgan holda birma-bir sinflarga kirib, jajji o'quvchilar bilan suhbatlar o'tkazildi. Savol-javoblar tarzida o'tkazilgan bu uchrashuv qiziqarli tus oldi. O'quvchilarga ko'plab kerakli tavsiyalar berib o'tildi. Bir so'z bilan aytganda, bolalarning bilim zaxiralari sezilarli darajada ortishiga erishildi. Albatta, maktablar oldida harakatlanishda har bir haydovchi yo'l harakati qoidalari talablarini so'zsiz bajarishi ham muhim shartlardan biri hisoblanadi. Chunki bu kabi yo'llardan o'sha haydovchilarning farzandlari, uka va singillari ham o'tishi mumkin. O'zining va o'zgalarning xavfsizligini o'ylagan odam esa maktablar oldida va umuman yo'l harakati qoidalariga beparvo bo'lmaydi. Bu esa ular bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olishda juda muhim. Shuningdek, xodimlar o'quvchilarni maktab oldida bevosita yo'l yoqasida jamlab, ular bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi.